Assalomu alaykum, hurmatli mashina bozor obunachilari. Sizlar dangir dungur bahadan mashinamiz keldi, obunachilar. Shoshilib qolamiz. Bir like bosinglar, shu videoni do'stingizga berib qo'yish esdan chiqmasin, obunachilar. Aktiv bo'lamiz. Mashina bozorida ne gap so'z bo'lyapti? Hech gap so'z yo'q, faqat mashinalarimiz arzon. Shu gap so'z bo'lyapti bu yerda. 2019 yil GK2 Свет, 127 ming пробег, o'zini halol пробег i, tekshirib ko'rib olaverasizlar. 127 ming пробег, obunachilar. 10 крыло ning yuzida краска bor, усилитель i o'tilgan, oldinda усилитель i. Bor narsa aytiladi bizda. Elda усилитель и 10 крыло sida краска bor. Страшный удар yo'q, mashina holati ideal, boshqa родной. 4 balon yumshoq, o'rta holatda. Mexanika коробка, metan gazlari bor mashinamizni. GK2 trenddagi цвет, bilasizlar. Такой богатый цвет deb sanaladi bu. Mashinamizni сразу ga bekitinglar, obunachilar. Nexia 2 ni, zo'r Nexia 2 ni boqasida sizlarga Nexia 3 beramiz, obunachilar. GK2 цвет, mexanika коробка. 19 yil, obunachilar, 19 yil, yilini ahamiyat beringlar, пробег ini ahamiyat beringlar. Ketdi yana. Так. Bismillah bilan ochamiz yana. Salonlari родной holatda. 122 ming yurgan, obunachilar. Konditsionerlar ishlab turibdi, holati zo'r. Texnik tomonlama umuman muammosi yo'q, olib minish kerak xolos. Pul срочно kerak egasini, shuning uchun bag'azan dangir dungur bag'ada, obunachilar, sizlar uchun 86 million so'm berib beramiz, obunachilar. Bir like bosinglar, shu videoni do'stlaringizga yuborib qo'yinglar. 86 million so'm Nexia 3 ni zo'ri, yomoni, ideali nerda? Albatta, Mashina bozor avtosalonida. Mashina bozor avtosalonimiz Rosentr Urganch Shavot toza yo'lda Sharshara kafedan o'tgandan keyin o'ng tarafda joylashganmiz yana. Kelaverasizlar, chiroyli bahada sizlar uchun faqatgina, obunachilarim uchun faqatgina 86 million so'mdan Higo'dan чётко sini qaytib beramiz, obunachilar. Manzilimiz Generalniy ham bitadi, оформление qilib olsangiz ham bo'ladi. Manzilimiz yana Shavot yo'lida yana Malibularimiz ham bor. 45 milliondan berib beramiz Malibularni. Kelaverasizlar. Sharshardan tushib kelasizlar, to'g'ri kelib, ishni Nexia 3 ni ekitinglar. Baho 86 million so'm, hech kim aytmagan foydalanishdan to'g'ri keladi, obunachilar. 2019 GK2 Свет ni 86 million so'm shtir bo'lsa berib beramiz, obunachilar. Salomat olasizlar.